Bitta narsa ham bor lekin. Amerikadagi o'sha Angliyami, boshqa Yevropadagi o'qish tizimlari kirib kelgan-ku u yerda baribir. U yerda baribir fikrlash boshqacha. Man masalan bu yoqdagi odamlar bilan o'tiraman. Bizani muloqotimizda boshqa mavzular. U yerda o'tirsam, faqat ideyalar haqida gapiraman. Hozir u yerda 5 kun, bir hafta bir kishi bilan gapirib o'tirsam, komandam bilan gapirib o'tirsam, faqat va faqat ideya haqida gap ketadi. G'oyalar yangi yangi. Ishonasizmi? Mana shu ishonchim komil, mana shu yilda man minimum 1 milliard easy ishlash mumkin. Ya'ni foyda. 1 milliard dollar. Foyda ishlashingiz mumkin. Ya'ni million million proyektlar bizga tiqilib yotibdi. Qaysidan bo'shashni? Binance deymiz, o'sha birja va user o'rtasida protokol yaratish. U отдельный proyekt. Pinlink, ya'ni DePIN platforma, hayotdagi oraclelar, oracle borda o'sha, juda ham ko'p narsa Siz bor. aytmoqchisizki, ya'ni.